Men tajriba quyonchasiman. Men otam ham, onam ham, singlim ham, bolalarim ham. Xullas, hammasi tajriba quyonchasi bo'lishgan. Ular hammasi o'lib ketishgan. Meni ham qismatim shu. Biz shu uchun dunyoga kelganmiz. Quyonlar uchun bu sharafli ish. Ha. Ha, ya. Ishim boshlandi. Juda ham qo'rqinchli, lekin men shunchaki ishimni qilyapman. Hoy, Ralf. Pst, pst. Qayerda bir sevishchi guruhi? Ha, ularmi? Ketimdan yurishibdi va qanaqadir hujjatli film olishmoqchi. Ularni iltimos qil, bizni qutqarishsin. Qutqarishsin, bu yerdan olib ketishsin. Qutqarishsin. Iltimos, yordam beringlar, qo'rqyapman. Men sizlarni eshitdim. Okey. Menga qarang. Bu joyni kesib tashlasa bo'ladi-yu, ha? Boshqa.